İyi xamigə salam. Bolalar kabinə yazdılar. Rostram hazır yazıb qoyulə. Mən sizə nə deyib çağırayım? Bolalar deyib çağırış oddiy robot tanı. Boy vaçla eli, algarla eli, nə kotta bolla. Oşalar təllilə 3 tasdan lubboy bitəsi təllilə yoki özünə variant verilə. Oşandan ki mən sizə şunağa çağırama. Mayla. Videoya qaytamız. Bugünkü videomuz hər qıl nikli. Nə qatdı valla, niklanı qoymoqçum sizə məylə. Sizlərə zor niklanı etib ötəman. Yəni qanaqa o nik və nə mənanı anglatdı və nə bolsa nə təori kirədi. Məli videonu çox oturmuş, başladıq. No like və abunəlik və ortaqlıq təşəb qoyur ortaqlıq. Şunaqa niklanı bilsin. Məli videonu çox oturmuş, başladıq. Oldun sizlə qayış toifada bölüşülərini anıqla varış gerək. Əgər endi başlayan bu sözlə virus ni nik. Yəni endi başlayan bu sözlə sizlə tavsiyem. Yani endi başladığıyla 4777 bu old nəqa nəməkə yəni rastlanan yaş varlı sizlən cheater deyib oylaydı və sizlə cheaterge maz xərəkət qilishlik kerak. Lekin bu yaxşı, lekin bir xil paytda yomon. Sizlə youtuber bo'lsangiz, endi boshlagan bo'lsangiz, sizlarga maslahatim, o'zbek youtuber bo'lsangiz, o'zbeklarni mana men bir stream qilaman. Ya'ni stream boshlayman yaqinda yoki boshlagan bo'lgandirman, ko'ramiz. Xo'p, o'sha program streamiga kirasizlar, agar youtuber bo'lsangiz, qanday qilib tegin obunachi ishlash Brawl Stars'dan. Ya'ni 7 qo'yasizlar va sizlarning nikinglarni yozasizlar YouTube'da. 7 Brawl Stars O'zbekiston deb yozmanglar tag'im. Qisqaroq, oddiyroq va misol uchun 7 Fjord. Misol uchun menga 7 Fjord qo'yganman. Men tanishadi. Ya'ni yozganingiz sizlar YouTube a'zosi bo'lasizlar. YouTube agar 7 qo'yadigan bo'lsangiz va sizlar qimmatroq skin oladigan bo'lsangiz, shular bilan ko'plar o'rtoqlashadi. Ya'ni o'ylaydiki, voy men hozir YouTube'ga chiqaman, YouTube'ga chiqaman deb odamlar o'rtoqlashadi. Mana sizlarga chotki nick va qanaq qilib nickga bilsangiz kerak, nick qo'yayotganingizda iloji bo'lsa ismingizni qo'yishga harakat qiladi odamlar. Ana nima deydi? Ismini qo'yishga ko'plar, masalan, Nubla, Nub emas, mayli. Ko'plar ismini qo'yyapti hozirgi paytda. Mayli, ismini masalan, mana ismimni qo'yganman. Rostdan ham tan olaman, ismimni qo'yganman. Va sizlarga qanaqa qanaqa nicklar yaxshi? Sizlarga tavsiyam mana ani ne hozir ketma-ket agar misol uchun zo'r o'yinchi bo'lmoqchi bo'lsangiz, ya'ni Brawl Stars misol uchun ana nima deydi? Brawl Stars shunaqa narsaki, agar sizlar old bo'ladigan bo'lsangiz, ya'ni old deb o'ylashligini xohlasangiz, endi Brawl Stars kirdingiz, to'g'rimi? Aslida old deb xohlaysizlar, ya'ni men oldin ham o'ynaganman deyishingiz mumkin va nikilan qanaqa qilib qo'yishingiz kerak. Leon Leon degan personaj bor. Lion yoki una qilib yozmaydi. Leon, Warren. Mana Warren o'ynaymiz hozir. Warren va yana qanaqa niklar bor? Warren yana Meow Kid. Meow Kid ham vobshe zo'r tushadi. Meow Kid ya'ni legendarni boyitsa anglatib turadi. Ya'ni qanaqa Edgar, Frank shunaqa qo'ysanglar, o'sha Brawl Stars'da sizlar tushunchilar bor deb odamlar o'ylaydi. Sizlarga o'sha nima deydi, krutoycha ko'rinmoqchi bo'lsanglar, qanaqadir belgilab qo'yishingiz kerak. Ya'ni misol uchun sizlarga zo'r tavsiyam, K kodni deb yozasizlar, hozir men sizlarga kurs beraman. Mana killer, shunaqa yozsanglar chiroyli ko'rinadi va yana boshqasi Abu Zaza chiroyli nick, shunaqa qo'ysanglar bo'ladi. Yoki King, prosta King qo'ysanglar ham juda ham katta ko'rinadi, agar iloji bo'lsa kattaroq qo'yinglar. Yeti boy, YouTube bola The King chiroyli ko'rinadi, bu ham iloji bo'lsa palchika bilan qo'yinglar. Major, prosta major o'zi va tiziqchi juda ham bomba ko'rinadi va Master. Shunaqa nick men sizlarga taklif beraman. Bunaqa niklar juda ham ana nima deydi, o'zingizdan kattaroq bolalar, ya'ni zo'rroq his qilasizlar, mana shundan olinglar va qaysi nik yoqdi sizlarga kommentga yozib qo'yinglar. Bilmadim, menimcha ko'p prosmotr yig'adimi yig'maydim bilmadim, lekin afsuski men kuniga 2 video chiqarishim kerak, tema topishim kerak va shuning uchun tema topdim. Va sizlar misol uchun badada, misol uchun badada so'zini chiroyli qilib yozsanglar ham bo'ladi. Realni misol uchun 3 ta chiziqcha qo'yib qo'ysanglar, вообще bomba ko'rinadi. Ikkin
Brawl Stars'da Kore ile ve qanaqa belgilerini işletiş mümkün. Team işletiş mümkün. Mesela adaşmasam, ilacı bulsam, amdan qalili. Adaşmasam, zor narsasizlarga tavsiya beraman. Misol uchun klaviaturada xitoycha anaqani o'tkazinglar, ya'ni xitoycha yoki yaponcha tilni o'tkazinglar va yaponchada ikkita so'z yozib turib, ikkita belgini yozib turib, yoniga major deb turib, oxiriga ikkita naq qilib qo'ysanglar va chiroyli ko'rinadi. Yoki 4-5 ta chimamdan yozib tashlaysizlar o'zingizlarcha xitoycha haqiqiy xitoyli bo'lasizlar. No, men sizlarga maslahat beraman. No, bilmadim, ko'plar qiladi, nima qilmaydimi. Xo'p, videomiz yoqqan bo'lsa, like, podpisk, kommentariy yozib qo'yinglar, o'rtog'ingizga jo'natib qo'yinglar, mana shunaqa linklar borligini bilib qo'ysa. O'rtog'ingiz mana shundan ichidan tanlasin. O'rta ma'lumini mana tanladi, ma'lumini luboyni tanla deb aytsanglar bo'ladi. Davay, go bolalar, tashab qo'yinglar, aktivlan ko'ring. O'zbekiston sela. Haftaski, endoma, unga anaqa qilish qo'yam. Mayli. Molla. Men sizlarni iloji boricha, ya'ni bilayotgan bo'lsangiz, sezayotgan bo'lsangiz, men iloji bo'lsa, men bu boshlang'ichligi ovonman. Nu, o'shaning uchun go'bolli. Hammaga xayr, like va subscribe, kommentariy yozib qo'yinglar. Hammaga xayr.